Mastava, qozonqob, manpar, morin, alviya, sez, qorma, lag'mon, chuchvar. Og'zingni ochma, yozur. Bu menyu o'qiyotgan yo'q. Ovqat zakaz qilyam. Sochlaringni silasam nozgim. 100 kilo sen ozgina ozgim. Erkalatib desam nozgim. Sal ko'tarsam grija bo'laman. Minde nafsingni tigin. Ashinde dieta qutturgin. Yonginamda bo'g'ursa bo'la. Minde yayilib o'tursang. Tabibim, tabibim, tabibim. Xotinni sal ozdiraylik, tabibim. Nozigim, nozigim, nozigim. Qandoq bo'lsang shundoq sevam.